Kosmetologiya sohasini o'rganib, oyiga 500 dollardan 2000 dollargacha daromad topishni xohlaysizmi? Assalomu alaykum. Man Boymurodova Shohista, hozirgi kunda 50 dan oshiq ayol va qizlarimizni kosmetologiya sohasini chuqur o'rganib va daromadga chiqishlariga o'z hissamni qo'shgan oliy toifali vrach kosmetolog. Bu kursda siz estetik kosmetologiya va инъекционный kosmetologiyani barcha sirlarini o'rganasiz. O'quvchilarimiz uchun hamma sharoit mavjud. Bu kursda siz ham amaliy, ham nazariy bilim olasiz. Hozirgi kunda kosmetologiyada apparatlar bilan ishlash juda ham samarali natija beryapti. Bu o'quv kursida siz eng oxirgi chiqqan zamonaviy apparatlar bilan qanday ishlash texnikasini chuqur o'rganasiz. Kursni tamomlagan har bir o'quvchimizga diplom va sertifikat taqdim qilinadi. Joylar soni chegaralangan. Biz sizlarni Monarx akademiyasida kutib qolamiz.